Yuqoriga Flavier Jentra. Onaxoni Mirsodiq mahkam, mahkam, mahkam Mirsodiq. Toshkent Xonobod Mahmud Hoji akamizning boysuni bilan. Ana mahkam bu Mirsodiq. Qani, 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 mahkam o'tiraver Mirsodiq, mahkam o'tir Mirsodiq. Jentra 316. Mikrofon tingla Mirsodiq, tashqarida, sirari tashqarida Mirsodiq. Mirsodiq mahkam o'tir Mirsodiq. Mirsodiq mahkam o'tir, mahkam o'tir. Qani, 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 tushganiga chopmay stakan almashtiramiz deb chiqib qo'ygan hozir. Takan ipi. Qani, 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 Mirsodiq. Mirsodiq chopmang. Bizda aybimiz emas bu. Takani poychasiga ip chiqqan. To'ydagilarni aybi, hech qanaqangi e'tiroz yo'q. Lekin ming taka almashadi. Pastki marramizga Dilshod polvon, aziz do'stlar. Bir tuya 100 dollar solib berasiz Dilshod polvon. Kattaqo'rg'on Yonboshsoy. Muxtor boybomiz o'sha akamizning shoxi bilan. Ana kesillar Mirsodiq polvon Toshkent Xonobod Mashg'ulot Mahmud Hoji akamizning boysuni bilan Mirolim polvon ukasi. Kesillar Toshkent Xonobod Mashg'ulot Mahmud Hoji akamizning O'rta Osiyoga mashhur Boysun mutari bilan taka almashadi, olib bor yoqqa takani. Nariyoqqa olib bor takani. Takan nariyoqqa olib bor, bo'ldi. Olib bor takani nari tomonga. Ol takani. Takani olib nari tomonga. Toshkent Xonobod Mahmud Hoji akamizning Boysun nomlari bilan kesillar. Mirsodiq polvon, aziz do'stlar. Toshkent Xonobod Mirsodiq polvon Xonobod Mahmud Hoji akamizning boysuni bilan. Umarxon polvon ko'tarib berdi, kesillar Mirsodiq. Takan almashtirib olinglar. Yuqori marramizga Mirsodiq polvon, aziz do'stlar. Toshkent Xonobod Mahmud Hoji akamizning Boysun nomlari bilan. Kelinglar Mirsodiq. Takan almashtirib olamiz. Takan almashtirib olamiz. Ona Mirsodiq takaga solgani yo'q hech qanaqangi. Nuronni ko'rib turibmiz. Takani poychasiga chiqib qo'ygan, egar qo'shga qayri bo'lyapti. Mirsodiqning qo'lida ip yo'q. Hech qanaqangi e'tiroz yo'q unga. Noto'g'ri bo'lsa aytinglar, muxlislar. Mana kel bu yoqqa. Kesillar Mirsodiq polvon Toshkent Xonobodlik mashg'ulot akamiz Mahmud Hoji akamizning boysuni bilan qarsaylar. Kel endi Mirsodiq, yuqoriga to'y degasini oldik. Qoch turinglar. Ana Mirsodiq polvon, aziz do'stlar, yuqori marramizga Toshkent Xonobod Mahmud Hoji akamizning boysuni bilan. Ana Mirsodiq polvon avtomobili Gentra 200 dollarga qarsaylar. Tabrik Mahmud Hoji aka Mohirboy akalarimizning boysuni bilan takan almashtiring. Taka qaytar bu yoqqa marraga, qaytar. O'ktam polvon, qaytaring bu tomonga. Mirsodiq polvon Toshkent Xonobod Mahmud Hoji akamizning Boysun nomlari bilan. Ana qaytar takani bu yoqqa deyapmiz. Yerdami? Yaqinlatib ko'rsating. Chopinglar polvonlar, 21-marra borasiz. Toy 100 dollar. Qaytasiz qo'sh.